Salom, salom. APG odatdagidek yana sovg'alar berishda davom etadi va bizning bugun navbatdagi aniqroq qilib aytadigan bo'lsak, Big Jam bilan kollaboratsiyadagi videomizni qo'yilgan kompyuter, butun boshli kompyuter g'olibi, demak, mana bugun yana studiyamiz mehmoni. Salom. Qalay ishlar? Asadbek, adashmasam. Asadbek, yaxshimisiz? Assalomu alaykum. Siz ham o'zingizni tanishtiring. Asadbekni adalari bo'lasiz. Yakubov Muhammad. Yakubov Muhammadjon aka, xush kelibsizlar. Demak, mana shu butun boshli kompyuter juda ham mashaqqatli tarzda mana shu insonga nasib buyurdi. Agar ko'rgan bo'lsanglar, ropporosi 3 soat davom etgan streamda bitta dona inson g'olib bo'ldi. Va nihoyat ko'pchilik haligi bir noroziliklarni bildirdi, unaqa dedi, bunaqa dedi. Mayli, nima bo'lgan taqdirda ham biz haqqoniy bo'lishini tarafdorimiz. Shuning uchun ham albatta siz uchun mana shunday haqqoniy bo'lgan konkurslarni o'tkazishda davom etamiz. Demak, mani qo'limda Asadbekning metrikasi turibdi va ular bugun Xorazmdan tashrif buyurdi, to'g'rimi? Xorazm viloyati qaysi tuman? Bog'ot tumani. Bog'ot tumanidan. Tushunarli. Demak, avvalambor xush kelibsizlar. Mana shuncha yo'lni bosib o'tib kelganingizga sizlarga rahmat. Endi mana bunaqa kompyuter yutib olganimda Xirotdan bo'lsa ham yetib kelgan bo'lardim. Xo'p, endi Asadbek, bitta savollarim bor. Qalay bo'ldi? Hayajon bo'ldimi o'sha shapa ismingiz chiqib qolganda yoki bilarmidingiz yutishingizni? Qanaqa? Aldan yutishimni bilmasdim. Birdan chiqib qolganim uchun hayajon juda kuchli bo'ldi. O'zi dastlab stream 2-3 soat davom etgan, zerikib ketib, ketmoqchi bo'lib turgandim, oxirgi paytda chiqib qoldim. Demak, omadi chopgan insonlardan ekansiz, mana shu stream hattoki sizni qo'yib yormabdi-da, hattoki shu kompyuter sizga nasib qilish kerak, shuning uchun ketmaydi turibdi. Bizani bunaqa komplektimiz juda ham kamdan-kam bo'ladi, chunki komplekt full komplekt hisoblanadi. Ya'ni kompyuter, case, konfiguratsiyasini albatta yozib qoldiramiz. Konfiguratsiyasini ko'p marta qaytarganmiz. Hozir hammasi yodimda yo'q, adashib ketishim mumkin, shuning uchun qaytarib o'tirmaymiz. Bundan tashqari monitor, igravoy monitor 144 Hz. Bundan tashqari mana bu nima edi? Bu ultra gaming gear, bu naushnik. Bu ham gamerskiy naushnik. Bu yerda videokarta, klaviatura, mishka, hammasi komplekt. Shunday oborasiz, shunday o'rnatasiz, shunday yoqasiz, ishlaydi. Bo'l, hech narsa qo'shib sotib olish shart emas yoki va hokazo. Endi yana bitta savol. Kompyuterda ko'proq mashina berib qo'ya qolinglar o'zingizga. Kelinglar, yo'qotib qo'ymasdan oldin. Endi yana bitta savol. Kompyuterda ko'proq nima ish bilan shug'ullanasiz? Asosan dasturlash tillarini o'rganaman. Rostdan? Dasturlash. Qaysi tillarni bilasiz? Hozirda HTML, CSS, JavaScript. Ya'ni web dasturlash bilan shug'ullanasiz ko'proq, to'g'rimi? Ey qoyilman, mana shunaqa insonlar yutib olsa odam xursand bo'ladi. Men shaxsan mana endi bilib turibman shu narsani va bundan xursandman. Nafaqat o'yinga, endi xalqimizga, yurtimizga foydasi tegadigan insonlar mana shunaqa ko'payaversin. Biz haligi eski noutbuk bermaymiz-a, biz yangi narsa beramiz-a, yangi va mo'shli narsa beramiz-a. Dasturlash haligi bizani mana shu kompyuterimizga yordamida qanaqadir yangi dasturlash va yangi bir qanaqadir bosqichlarga o'tib turib, agar g'olib bo'lsangiz, biz undan ham boshimiz osmonga yetgan bo'ladi. Kompyuteringiz bormi, yo'q? Bor edi, eski noutbuk. Eski noutbuk. Eski noutbuk degan so'z bu haftaning eng trendovoy so'zi bo'ldi va bizda ham bugun eski noutbuk emas, yangi PC sovg'a qilinmoqchi o'rtoqlar. Shunaqa ekan, avvalambor nasib qilsin. Kayfiyat nimaga yo'q, Asadbek? Kayfiyatlarni ko'taramiz. Kayfiyatlar yaxshi bo'lishi kerak, chunki siz kompyuter yutib oldingiz. Xo'p, endi Asadbek, o'yin o'ynab turasiz? Ha, qanaqa o'yinlar? PUBG, Fortnite. Fortnite. Counter Strike. Lekin ularning hammasi noutbukda, to'g'rimi? Ana endi igravoy periferiyalar bilan jihozlangan moshni. Ну, mayli, eng moshni deyman, o'rtadan yuqori bo'lgan kompyuterda mazza qilib o'tmang. Xohlagan o'yiningizni tortadi. Xohlagan dasturlash tillaringizni bemalol amalga oshirsangiz bo'ladi. Zo'r programmist bo'lib ketganingizda bizaga chiroylikni duo qilib qo'ysangiz bo'ldi. Endi juda ham kam gap inson ekanlar ko'rinib turibdi. Asadbek juda ham kam gap, lekin haqiqiy programmistlar shunaqa bo'ladi. Kam gapiradi, ko'p ish qiladi. Menga o'xshab ko'p gapirmaydi.
Şunun için Asad Bey, endi sizge bitti, endi hazır gapirgan paytingiz keldi. Endi bizlarni tomosha qilayotgan mana shu muxlislarimizga, obunachilarimizga, hammaga o'zingizni ichingizdagi gapingizni eting. Ko'pchilik aytadiki, sizlar g'irom qilasizlar, qarindoshingizga berib yuborasizlar. Tam mana o'zi tanisizmi, qarindoshingizmanmisiz yoki siz mening jiyanimsiz, mening tog'ammasiz-ku, to'g'rimi? Amakimmasiz. Shuning uchun bizda mana haqqoniy kelyapti, qatnashyapti, shartlarini o'zini paytida, joyida haligi popolochkani bajaryapti, yutyapti, sovg'asini olib ketyapti. Bo'ldi. Bizga shu narsa kerak. Bizga haqqoniy kerak. Bizga uni ustiga mana hozir to'satdan bo'lib qoldi, bu bola programmirovaniya bilan shug'ullanar ekan. 15 yoshda programmirovaniya bilan shug'ullanadigan bola bizani O'zbekistonimizdan chiqayotgan ekan, bu albatta quvonarli holat. Mana shunaqa ekan, mana shu bizni tomosha qilayotgan insonlarga o'zingizni dil tilaylaringizni. Bilmadim, bizga umuman aloqangiz yo'qligini va umuman mana bu narsa haqqoniyligi haqida gapiring. Çünkü ko'pchilik ishonmaydi. Umuman olganda, men sizni qarindoshingiz emasman. Aslida bu kompyuterni yutib olaman deb o'ylamagan edim. Lekin omadim kelib, streamda g'olib bo'ldim va kompyuterga ega bo'ldim. Xo'p, sizlarni ham UFO'dagi turli xil stream konkurslarda qatnashishlaringizni tavsiya qilib qolaman. Albatta, omadlingiz kelsa, siz ham igravoy kompyuter yutishingiz mumkin. Va mana shu Asadbekga o'xshab, buyuk programmistlardan bittasiga aylanishingiz mumkin. Bizi bo'lsa, Asadbekni dadalarga navbatni beramiz. Siz eshitganingizda, mana siz o'sha zahoti eshitdingizmi yoki bo'lmasa keyinroq eshitib qoldingizmi? Qarang, yo'q, menga aslida uxlab yotgandim. Aha. Kelin yuttum, annemeni yuttum. yuttum deyip, keyin borib qarasam, siz bilan yozishyapti. Shundan keyin mana xursand bo'ldim. Bu buni tashkilotchilarga katta rahmat. Ko'proq shunday nimalarni sovg'alarni ulashishinga. Shu yurtimizda tinchlik bo'lsin, mana shunday yoshlarni ardoqlab, kompyuter berib, nima deydi? Dasturlash nimalarga tortishi yordam beradi-da ular. Albatta, albatta. Hammangizga rahmat. Sog' bo'ling, salomat. Salomat bo'ling. Agar 20-asr texnologiyalar asri hisoblangan bo'lsa, 21-asr programmirovaniya asri hisoblanadi. Shuning uchun Asadbek, tanlagan yo'lingiz to'g'riligini his qiling. Tanlagan yo'lingiz juda ham kelajakda qimmat kasbligini biling. Siz bo'lsa o'g'lingizga faqatgina bu borada imkoniyat yaratib bering, sharoit yaratib bering. Chunki bu tanlagan kasb kelajak kasbi. Kelajak mana shunaqa programmistlar qo'lida bo'lib turibdi. Sog' bo'ling, salomat bo'ling. Xorazmga eson-omon yetib olinglar va mana shu sovg'a yana bir marta sizga muborak bo'lsin. Do'stlar, tinch yurtga sovg'alar va bayramlar yarashadi. Yurtimiz tinch ekan, mana shunday imkoniyatlar yaratib berilayotgan ekan, biz esa mana shunday sovg'alar ulashda davom etamiz. Apaga, kelajakda ko'rishguncha. Naqlamiz endi, naqlamiz. Xayr qilamiz.